Aka, tezroq haydang. Agar 10 minutga yetib bormasam, boshlig'im ishdan haydaydi. Tamom, ishing hal, ukajon. A bu grafik qanaqa grafik? Shu 8 dan 8 gachada, aka. Shu bizni ish mazada. Grafik degan narsa yo'q. Xohlagan payt ishga chiqamiz. Xohlagan payt uyga kiramiz. Hech kimdan gap eshitmaymiz. Eng asosiysi, hech kim buyruq bermaydi. Aka, to'xtang. Chapga buriling. Ha, ukajon? IQ'imni sinayaptimi nimada? Hozir boblayman. Ukajon, gazim tugab qoldi. Boshqa mashina saqlab ketmasang bo'lmaydi endi. Bu bola точно ishdan ketdi yo. Zato billa. Taksistlar xohlagan odamni yarim yo'lda tashlab ketib biladi. Esingizdan chiqarmang. Buxoroni jaydari bollari, cho'ntagida soqasi bor.